Hindistondan ham kirroq, Tokioning metro bekatlaridan ham gavjumroq va siz tasavvur qilgan har qanday joydan ham tartibsizroq mamlakat nomini ayta olasizmi? Agar sizning xayolingizga Bangladesh kelgan bo'lsa, to'g'ri topdingiz. Molning siydigini ichuvchi qabiladan tortib, zaharli zavodlarda ishlayotgan yosh bolalargacha yoki qiynalgan oila hali voyaga yetmagan qizlarini shunchaki tirik qolish uchun sotib yuboradi. Bangladesh dunyo ko'rmaydigan haqiqatni ochib beradi. Bu inson tasavvuriga sig'maydigan darajadagi gigiyena inqirozi. Zarurat tufayli o'g'irlangan bolalik. Tasavvur qiling, siz atigi 5 yoshdasiz. O'yinchoqlar bilan o'ynash yoki o'qish o'rniga quyosh tig'ida g'isht zavodda 15 soatlab ishlaysiz. Bu 5 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan taxminan 4.700.000 ta bangladeshlik bolalarning hayot tarzi. Ular xavfli kimyo moddalariga to'la to'qimachilik fabrikalarida, jazirama issiqlikdagi g'isht zavodlarida yoki himoyasiz xizmatkor sifatida ishlaydi. Bu esa zo'ravonlik va ekspluatatsiyadan himoya qilmaydi. Ular ko'p hollarda kattalardan ham uzoqroq ishlashadi. Kuniga 15 soatdan ortiq va buning evaziga kattalar shu ish uchun oladigan maoshning yarmidan ham kamini olishadi. Bu faqat qashshoqlik tufayli qiyin tanlov qilish masalasi emas. Bu jamiyatning eng zaif a'zolarini tizimli ravishda ekspluatatsiya qiladigan tizim haqida. Bu bolalar maktabda bo'lishlari kerak edi. U yerda ular qashshoqlik zanjirini uzishga yordam beradigan bilim va ko'rikmalarni olishlari kerak edi. Ammo ular sog'ligiga zarar yetkazadigan, o'sishni to'xtatadigan va umrining oxirigacha kambag'al bo'lib qolishga sabab bo'ladigan ishlarga mahkum bo'lishgan. Bangladesh Janubiy Osiyoda joylashgan bo'lib, asosan tekis, Gang daryosi hosil qilgan keng tekislardan iborat mamlakatdir. Taxminan 57.000 kvadrat metr maydonni egallagan Bangladeshda 173 milliondan ortiq odam yashaydi. Bu esa uni dunyodagi eng gavjum joylardan biriga aylantiradi. Sayyohlar uchun ko'cha taomlari dahshatli tajriba bo'lishi mumkin. Har bir burchakda vaqtinchalik do'konchalar pitxa, vuchka va chapati kabi taomlarni millionlab ochmijozlarga sotadi. Ammo idishlar iflos suvli chelaklarda yuviladi. Ba'zan shu suv ochiq ariqlarda oqayotgan suvning o'zidir. Taomlar esa quyosh tig'ida, och holda, pashshalar orasida turadi. Ingredientlar esa atigi bir necha qadam narida joylashgan ochiq kanalizatsiya yonida tayyorlanadi. Lekin bu hali hammasi emas. Qishloq joylarda oilalar chigirtka va qo'ng'iz kabi hasharotlarni yeyishga majbur. Bu ularning tanlovi emas, balki yashash uchun zaruratdir. Bitta yetarli bo'lmaydigan shahar. Bangladeshning olis hududlarida joylashgan Mandi qabilasi, ya'ni Garo xalqi, dunyoning ko'p qismini hayratda qoldiradigan an'anani saqlab keladi. Ular erlarini bo'lishadilar. Mandi madaniyatida ayol o'z erini singlisi yoki dugonasi bilan bo'lishi mumkin. Bu urf ayniqsa turmushga chiqish imkoniga ega bo'lmagan ayollarga ham oila qurish va farzand ko'rish imkoniyatini beradi. Bu an'ana ularning ota-onalaridan meros qoluvchi matrilineal jamiyatiga asoslangan. Bu yerda meros va rahbarlik ayollar orqali o'tadi. Shu sababli oilaviy avlodni davom ettirishda ayollarning roli nihoyatda muhim sanaladi. Bundan tashqari bu odat amaliy maqsadda ham xizmat qiladi. Chunki ayrim hududlarda erkaklar soni kamroq bo'ladi. Bunga esa xavfli mehnat sharoitlari, ish izlab boshqa mamlakatlarga ketish yoki boshqa sabablar ta'sir qiladi. Erni bo'lishish orqali jamiyat hech bir ayolni yordam va farzand ko'rish imkonidan mahrum qoldirmaydi. Bu esa qabila hayotini davom ettirish uchun juda zarur. Kanalizatsiya ichidagi ko'rinmas odamlar. Bangladesh shaharlarining tubida minglab ishchilar tasavvur qilib bo'lmaydigan eng xavfli va jirkanch ishni bajaradilar. Kanalizatsiyalarni qo'l bilan tozalaydilar. Bu odamlar qo'l skavinglar deb ataladi. Ular hech qanday himoya vositalarisiz qorong'ulikda inson chiqindilari, zaharli gazlar va o'limga sabab bo'luvchi kasalliklar orasida ishlaydilar. Ularning asboblari esa chelak, belkurak va o'z qo'llaridir. Eng og'riqli tomoni shundaki, bu amaliyot hanuz davom etmoqda. Chunki Bangladeshda sanitariya tizimlarini zamonaviylashtirish uchun na infratuzilma, na siyosiy iroda mavjud. Boshqa mamlakatlar mashinalar va xavfsizlik qoidalaridan foydalansa, bu ishchilar har kuni shaharlarni ishlash holatida ushlab turish uchun o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yishadi. Tartibsiz dunyodagi muqaddas sigirlar. Dakkaning tartibsiz, shovqin suroli ko'chalarini tasavvur qiling. Avtobuslar signal chalmoqda, rikshalar bir-birini aylanib o'tmoqda, millionlab odamlar esa manzilga yetishga harakat qilmoqda. Lekin bir vaqtning o'zida yo'l o'rtasida qoramollar aylanib yuradi yoki yotadi. Harakat to'xtaydi, avtobuslar esa kutadi. Lekin hech kim qoramollarni haydamaydi, chunki Bangladeshda bu hayvonlar muqaddas hisoblanadi.
Bu muqaddaslik shunchalik chuqur ildizotganki, u shahar hayotining amaliy ehtiyojlaridan ham ustun turadi. Natijada dunyoning boshqa hech qayerda uchramaydigan g'alati manzara yuzaga keladi. Bangladeshning 50% dan ko'pini musulmonlar tashkil qiladi. Bu yerda mol go'shtini yeyish diniy jihatdan ruxsat etilgan. Ammo mamlakatdagi muhim rolni hindlar amalga oshiradi. Hindular esa sigirlarni muqaddas deb biladi va bu e'tiqod umumiy madaniyatning bir qismiga aylanib ketgan. Eng hayratlanarlisi, ayrim hindu guruhlari sigirning siydigini ilohiy, poklovchi modda deb biladi. Ular uchun sigir siydigi va najasi kasalliklarni davolovchi, gunohlardan poklovchi va baraka keltiruvchi vosita sanaladi. Ba'zi festivallarda e'tiqodli odamlar yangi sigir go'ngi bilan cho'milishadi. Bu ularni kasalliklardan forig' etadi, ilohiy baraka olib keladi deb ishonishadi. Ba'zi qishloqlarda butun jamoa, erkaklar, ayollar va bolalar sigir go'ngi aralash loy bilan o'z tanalarini qoplaydi. Ular buni chuqur iymon va madaniy birlik ifodasi deb bilishadi. Lekin boshqa davlat vakillariga bu nihoyatda jirkanch ko'rinadi va u yerdagi hidni aytmasa ham bo'ladi. Mantiqqa sig'maydigan transport tizimi. Yillar davomida ishlatilgan avtobus va yuk mashinalari umid bilan emas, texnik xizmat bilan birga ushlab turilgan. Ular inson sig'adigan darajadan ancha ortiqcha yo'lovchilar bilan to'la. Gap faqat yo'lakda turgan bir necha kishida emas. Odamlar yurib turgan mashinalarning yon tomonlariga osilib olishadi, tomlarida o'tirishadi, hatto ilinish mumkin bo'lgan har qanday joyda mahkam ushlab olishadi. Faqatgina manzillariga yetib olish uchun. Dakka shahrida faqatgina 3 kilometrlik masofani bosib o'tish tig'iz paytda 2 soatdan ortiq vaqt olishi mumkin. Va albatta rikshalar, velosiped asosida yuradigan, kichik yo'lovchi kabinasiga ega vositalar ham mavjud. Ularni haydaydigan erkaklar ozg'in, charchagan bo'lishlariga qaramay, kun bo'yi jazirama quyoshda pedal bosib, uzoq masofalarga odam tashiydi. Ularning topgan puli esa o'z tirikchiligi uchun ham zo'rg'a yetadi. Ammo eng hayratlanarlisi bu temir yo'l tizimi. Tig'iz soatlarda poyezdlar shu qadar to'lib ketadiki, yo'lovchilar faqat ichkarida emas, balki tashqarida ham joylashadi, tomlarda o'tirishadi, derazalardan osilib olishadi va tutish mumkin bo'lgan har qanday joydan mahkam ushlab olishadi. Qotil havo. Siz chuqurroq nafas olasiz. Bangladeshda esa bu odatiy harakat hayot uchun xavfli bo'lishi mumkin. Bu mamlakat havo sifati bo'yicha doimiy ravishda dunyodagi eng yomon natijalar bilan birinchi o'rinda kelmoqda. Poytaxti Dakka esa yer yuzidagi eng iflos shaharlar ro'yxatida yetakchilik qiladi. Yomon texnik holatidagi millionlab mashina va avtobuslardan chiqayotgan tutun, nazoratsiz zavodlardan tarqayotgan kimyoviy modda, doimiy chiqindi va biomassa yoqilishi hamda tinimsiz qurilishlardan chiqayotgan chang, bularning hammasi havoni kisloroddan ko'ra zaharli moddaga aylantirib qo'ygan. Qish faslida yomg'irlar kam yog'gan paytda Dakkani shunchalik qalin tuman bosadiki, hatto ko'chadagi binolarni ko'rish ham qiyin bo'ladi. Havo ifloslanishi tufayli Bangladeshda har yili 150 mingdan ortiq kishi erta vafot etadi. Astma, bronxit va o'pka infeksiyalari kabi nafas yo'li kasalliklari epidemiyaga aylangan. Agar siz o'z ish yo'lingizdagi tirbandlikdan shikoyat qilayotgan bo'lsangiz, 173 million aholi har kuni harakatlanishga uringan Bangladeshdagi manzarani ko'rsangiz, o'zingizni omadli his qilasiz. Sizning brend kiyimlaringizning yashirin narxi. Har safar siz Zara, Gucci, Louis Vuitton yoki Prada markazidagi ko'ylak kiyganingizda uni kuniga $3 dan kam maosh oladigan bangladeshlik ishchi tikkan bo'lishi mumkin. Bu mamlakat dunyodagi eng yirik kiyim eksport qiluvchilardan biri va global brendlar bu yerga juda arzon mehnat kuchi tufayli oqib kelishadi. Ammo bu arzonchilik kim uchun?